Assalomu alaykum, Bek Tilzinning hurmatli ko'ruvchilari. Bugun shanba 1397-yil, 3-Haus, milod 2018-yil, 24-novembr. Shu soat yangiliklarni men Sunyoiddin sizlarga taqdim qilaman. Jauzijon viloyati madani jamoatchilik faollari va hamda rizokor yigitlar tomonidan zaruratsiz qish kiyimlarini to'plash unvoni ostida bir yig'in o'tkazilgan. Jauzijon viloyati madani jamoatchilik faollaridan biri Abdulqodir Fo'lodning aytishicha, ushbu yig'inda asosiy hadaf zaruratsiz kiyimlarni to'plab, kiyimi bo'lmagan kambag'al va urushlarda ovora bo'lgan kishilarga tarqatiladi. O'tgan 24 soat oqimida davlat muxoliflari qarshisida 7 amaliyot o'tkazilgan. Mudofaa vazirligi tomonidan tarqatilgan xabarnoma asosida ushbu amaliyotlar mamlakatning eng notinch mintaqalarida amalga oshgan. Natijada 44 kishi davlat muxoliflaridan nobud etilib va 5 kishi ham tan jarohati olgan. Jauzijon viloyat muqomida polisdan orqadoshlik qilish unvoni ostida Jauzijon amniya qo'mondoni tomonidan bir yig'in o'tkazilgan. Ushbu yig'inda Jauzijon madani jamoatchilik faollari, yosh ulug'lar va davlat bilan martabali kishilar qatnashib, ushbu yig'indan asosiy hadaf afg'on amniyati kuchlariga yordam berish va orqadoshlik qilish deganlar. 2016-yilda Junubi va Shamoli New Zealandning arollarida yuz bergan yer qimirlash oqibatida bu ikki arob bir-biroviga yaqin bo'lgan. 2016-yilda New Zealandning Junubi arolida qarashli Christchurch shahrida yuz bergan zilzila natijasida aholiga ko'p ziyon yetgan. New Zealand rasmiylariga ko'ra, bu yer qimirlash bois mazkur ikki arol 5 metr bir-biroviga yaqin bo'lgan. Bahraynning nimoyandalar majlis saylovi davlat muxoliflari huzursizligi bilan o'tkaziladi. Bahrayn davlat bilan martabali rasmiylari muxoliflariga parlamentni saylovlarida qatnashishga ruxsat bermagan. Bahraynda shialar soni ko'pligiga qaramay, ammo ularni davlatga hech qanday naqshi yo'qligi aytiladi. So'nggi necha yil jarayonida jangarilar tasarrufida bo'lgan Suriyaning ayrim mintaqalarida rasona bo'yicha faoliyat olib borayotgan Rand Force o'qqa tutib o'ldirilgan. Bashar al-Asadning muntaqidlaridan biri Janobi Force Suriyaning Adlab shahrida o'ldirilgan. U so'nggi necha yil jarayonida jangari guruhlar tasarrufida bo'lgan mintaqalardan yoyin va guzorish tarqatishi bois aholi ichida qo'rqmas va shujo xabarchi sifatida tanilgan edi. Bek Tilzinning hurmatli ko'ruvchilari, yangiliklar ana shulardan iborat edi. Yana ko'rishguncha, xayr.